nağlın işlerini almayın. Allah Allah. Şu bilen bayramga çıkıp her şeyin hayatımız var. Kuda ağlasa. Kuda ağlasa. İş bana tez buldu. İşi deraza buldu. Pol, patolog buldu. Bitta devorlarni atkosini olib chetga qo'yib, shunday bosib borsa, yaxshi chiqibdi. O'zi to'g'ri qilib, mana bunaqa oynali qilib qo'ymabsizlar, yaxshi chiqibdi. Mana bunaqa. Ha, birinchi akvarchi bilan ham gaplashadi-da. Mana bunaqasi. Abi Jahongir o'z hamda Saroy TV qiladigan ishlari bilan bir tanishib, shu ustalarni men bugun kun uzoqi unda abitga qolmay, mana shu patalarni qo'yibdi, mana pollarni qilib taylab. Şu ustalardan en minnettarman. Ben şimdi uzak yurtdalar şimdi benim oğlumda yordam beretkeni için şimdi gap nakletki yordam nakletkenler için ben minnettarman bir gün şularga kaytararman. Şimdi nalihlerde nakletkenler için şular için ben bir avum verim. Şu uzak yurtdalar kulların dert kurmasın, işlerin yakışı bulsun. Ben şimdi biz de oğlumuz için yaxşı kuruna da nakliyin işlerini almayın. Allah'a kadar. Yani ki şu indi oğlum maşinde nalikte bu dert hiç kimde başa düşmesin. Yaxşı bir naliklerde nakliyeli. Yani hiç kim başa düşmesin. Ben benim başımı çıkandı özüm gördüm ben. Barchaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek Qanisher. Jahongir o'z kanalida hamda Saroy TV kanalida bir video chiqqan edi. Ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak. Ota faryodi, keyin oqqon kasali bilan chalingan Javlonbek haqida bir video chiqqan edi. Hozir Javlonbekning uyiga keldik. Jahongir o'z bilan birgalikda. Assalomu alaykum Qanisher o'z kanalining aziz obunachilari. Hamda kanalga yangi kirib turganlar, o'rtoqlar, Qanisher o'z bugundan boshlab, xudo xolasa, mana shu proyektni birgalikda chiqaramiz. Ayrim sabablarga ko'ra shu vaqtgacha kela olmagan edi. Toshkentda o'qishi bor, shuning uchun chiqara olmagan. Kommentariyada har xil gap so'zlar aytish shart emas. Bu Qanisher o'z va boshqa blogerlar bitta komandamiz. Kelib mana shuna yordam video qilib chiqarib, bizga yordam beradi. Xudo xolasa bugundan boshlab video chiqaraveramiz. Bugundan boshlab nasib bo'lsa, qo'ldan kelgancha video qilib chiqaramiz. Yordam qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, hisob raqam bitta bo'ladi. Saroy TV, Jahongir o'z hamda o'zimning kanalimda faqat bitta hisob raqam chiqadi. Karta qo'yamiz. Bu bunaqa alohida qilmaymiz. Faqat bitta bo'ladi. Saroy TV tegishli bu Sberbank karta, o'sha raqam qo'yamiz. Kimda ehsoni bo'lsa, o'zining hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, ushbu Sberbank karta raqamlariga bemalol ko'ngildan chiqarib tashlashlaringiz mumkin. Albatta bu yordam video savob uchun. Do'stlar, biz ko'p gapirib o'tirmaymiz. Hozir Akva aytib qo'yadim, sen xabaring yo'q. Hozir kelyapti bu. Akva aytganmiz, akvachilar kelgan. Unda bo'lsa ichkariga kiraveramiz. Ichkari. Ana do'stlar, mana bu Jahongir o'z hamda Saroy TV qiladigan ishlari bilan bir tanishib qilamiz. Xormang Jahongir o'z. Salomat bo'ling. Xolos, zo'rmisan? Bu yoq kishi sinfdoshim bemalol. Sansirab sizlar ketaveramiz. Sansirab sizlar farqi ketaveradi. Bular endi ortganimi hozir? Ha, hozir sanog'ini nima qilib ortganini zalga urib o'rganyapmiz bor edi. Shuna hozir mo'jalni olib turdik. Xudo xolasa buni zalga qo'yib yuboramiz. Ovora bo'lmaydi. Bundan ham ortib qolgan. Bular ham pastga ketadi. Pastga qo'yiladi. Ichkari qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ashkamiz bo'ldi. Akva chiroyli qo'yildi. Akva men. Bugun qo'yildimi bu? Ha, boya kelib qo'yib ketishdir, ochiq bor deb pulini. Pulini aytaylik, bitta deraza, bitta eshik 1,530,000 so'm bo'ldi. 1,5 million pul beruvdik birinchi videoda. Hozir 30,000 razisa pulini berib, rozi qilib jo'natib yubordik. Ustanovkasi bilan birga? Ha, ustanovkasi. Ustanovkasi bilan birga bo'lgan. Lekalar ham bor, lekalar ortgan. Lekalar ham ortgan. Yetadi, mana eshik. Ichkari ochiladi. Boshlanadi. Boshlanadi-yor. Hay. Nima deydi? Madaniyat yuzasidan dedik-ku. Endi sindirishimiz kerak. O'rtoqlar. Bu atkaslar hali anaqa bo'lmadimi, olinmadimi? Bu eshikni hozir aytsam. Birinchi praktika ko'ra bu eshikni bu tarafga qo'ymoqchi edik. Bu tomonga. Mana bu eshikni o'rnini. Buni keyin kommentariyada ko'pchilik yozishdi. Bu eshik akva bo'lsa ichkari dim bo'lib qoladi degani uchun bu yerga ko'pchilik xalqimiz kommentariy yozishdi, tashqariga qo'yib beringlar degani uchun razmerni yana boshqa yerdan olib ketdi, tashqariga qo'yib yubordik. Bu ham mana xira nimadan oynadan qulflar mana chiroyli qilib o'rnatib ketdi. Mana ko'rsatmasam qo'llar ko'rmasin shu ustalarimizni ham.
birinchi navbatda ertaga atkos olinadi. Bo'lmasa bu oyna bosib qolib, mana bu ramkas joyidan siljishi mumkin. Tepa patologlar ham plastiklar ortib qolgani. Ortib qolgan, xudo xolasi ertaga ustalarimiz o'zining hisobidan qo'yib beradi, bu yerda hisoblamadi. Xizmat haqqini. Ustalarimiz ham. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Ha, kelinglar. Ha. Ancha bitib qopti o'zi, kelaman deganimcha. Bo'ldi. Hozir qilaman, qutdi. Toshonalar yedirib qoldi. Ketdi, patologlar ham chiroyli chiqdi. Patologni aytgancha shuni aytib o'tib ketay. Birinchi, ikkinchi videolarimizda agar ko'rishgan bo'lsa, patologni usta akamiz noto'g'ri gapirib o'tib ketgan. Ya'ni xona 320 ga 420 da. Taxminan 3-4 deb olsagan. Patologga plastik 4 ga yotqizilardi, noto'g'ri aytib o'tib ketgan. Buni ko'pchilik obunachilarimiz aytib o'tib ketgan. Ha, manaqasiga yopishtiriladiganmi? Ha, 4 ga qo'yilmaydi plastik deb aytgan. Buni keyin ustalarimiz bilan gaplashdi, noto'g'ri aytgan ekanmiz. Manaqasiga qo'ydik, 3 ga tortdi. Yo'q, ustalarimiz ham qo'yib dard ko'rmasin. Bir pechga o'rnatadigan joylarni ham qo'yishgan ekan. Ha, mana svetlarni ham chiroyli qilib o'rnatib ketdi. Svetchalar. Svet bo'ldi, patologda umuman kamchilik yo'q. Pol bo'ldi. Pechkani joyini ko'rsatib o'tib ketaylik. Tepa tunika fon qilindi. Yaxshi qilinibdi. Sababi mana bu erib ketmasligi uchun bar pechka ishlaydi, pechkaning o'rni mana shu yerdan tunika fon olib kelganmiz. Tunika fonni ortganini tagiga qo'yib beramiz. Xudo xolasa xalqimiz e'tibor qo'llab-quvvatlab turishsa, ishlasam aboy bo'ladi menda bu. Bumi? Ha. Buni oqartirib birinchi o'ylagan joylar ko'pda masalan. Rodbon. Ha, rodbon qilib ustini. Mana bu o'ylagan joylar bor. Rodbon obshi. Rodbon bu oqartirilgandan keyin gul qog'oz olib kelib qo'yganmiz boya. Ha, boya ko'rsatdinglar, anaqa videoda hali ko'rinmagan. Ko'rgan bo'lsam. Boya ko'rdim, olib kelib qo'yishgan ekan. Xo'p, jitki aboy bo'lar ekan ustidan, xona tayyor bo'lar. Xudo xolasa. Hozirgi anaqa xona bo'ladi, keyin zal bo'ladi. Ha. Proyektimiz asosan shu xona. Bu yerdan ortganini usta akalarimiz ortgan materiallarni zalga qo'yib yetishtirib iloji boricha o'zining hisobidan mayli usta pul olmayman dedi. Ha, Alloh rozi bo'lsin. Ha, derazadan ichki tomonga ko'rdik. Ha. Qanday chiqdi? Yaxshi chiqibdi. O'zi to'g'ri bunaqa oynali qilib qo'ymabsizlar, yaxshi chiqibdi. Mana bunaqa splashlar. Ha, birinchi akvarchi bilan ham gaplashadi. Mana bunaqasi obshi splashni oyna bo'ladi. Oyna agar deraza ochilsa, oyna yarim ochilib ketish kerak edi. Ha. Hozir mana shuncha ochilgan ham yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi, shunaqasi yaxshi bo'lganibdi. T shaklida, agar bunday T shaklidagi ramka bo'ldi. Ertaga xudo xolasi usta akalarimizga aytamiz, rodbon o'tishdan oldin poldagi ochiq joylari bor, endi baribir. Ichini anaqa qilib. Uch tushmaydi bu narsalar. Mana shu joyiga rodbon bilan to'ldirib ketiladi. Jitki aboydan keyin ikkalamiz. Xudo xolasa agar usta akalarimiz qo'yib berishsa qo'yib beradi, bo'lmasa ikkalamiz ham qo'yib tayyorlaymiz uni. Shunday o'zimiz tayyorlaymiz, qo'ldan kelgancha tayyorgan. Ha, tayyorgan olib shunday. Tur tomon shunday o'raversak, agar shuni qilmasangiz shundan katta gap bor-da, jitki aboy qilindi, hamma narsa qilingandan keyin bitta shunasi qo'ymasa, ishimiz o'xshamay qoladi. Ustki fasadga anaqa ozgina mablag' yetmayapti, adashmasam. Ha, naqa videoda ham ko'rdik, ustki fasadan bunaqa yaxshi holatda deb bo'lmaydi. Ustki fasadni bunday qilmoqchimiz. Ortgan pulni mana shu xonadan keyin qancha ortsa, shu Bahodir aka, keling Bahodir aka siz ham. Keling aka. Assalomu alaykum. Fikringizni aytsangiz. Mana shu xonadan keyin pul ortsa, Bahol Qudrat qancha bo'lsa qo'lingizga berib ketish niyatimiz bor. Sababi Javlonbek davolanib kelgandan keyin baribir yoningizda pul bo'lib turmasa, dori ukol degan narsasi bor. Yeyish, ichish, normalni bo'lish kerak. Bitta narsalar olib kelib berishingiz kerak. O'sha narsaga sarflasangiz, xudo xolasa sog'ayib ketgandan keyin bemalol nima qilib o'zingiz xohlaganingizni fasod qilib nima qilishingiz mumkin. Xo'p. Ma'qulmi shu fikr? Ma'qul. Ma'qul. Kommentariyada obunachilar aytib o'tib ketsang o'zingga shu nima deysizlar? Do'stlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Qanaqa takliflaringiz bor? Qanaqa nima ish qilsak ko'proq yordamimiz tekkan bo'ladi? Fasad qilib beraylikmi yoki fasad qilish kerakmi yo'qmi? Fasadni ham videoda ko'rmagan bo'lsangiz yana bir ko'rsatib o'tamiz. Lekin o'zimiz fikrimiz shu uydan keyin yakunlamoqchimiz. To'g'risi Javlonbek davolanib kelgandan keyin
bir iki so'm bo'lsa ham mablag' bo'lib turmasa, dori ukoliga yetmay qolsa, bu uncha qilgan ishimiz, u kim uchun qildik, nima uchun qildik? Shunday bo'lsin. Bu bekor bo'lishi mumkin bu ishimiz. Xudo ko'rsatmasin, bu unaqa narsalar, lekin Jalolbek kelsa bir iki so'm bo'lib tursa, dori ukoliga o'zingiz qarash nima qilib, yoningizda pul bo'lib tursa, aytgan misolim shuda. Alloh nasib qilsa do'stlar, uyda topshirsa, Jalolbek kelsa tez-tez xabardor bo'lib turib, o'zimiz qo'ldan kelgancha yordam qilib turamiz. Operator Quvonchbekni o'zida, Quvonchbek, var sizni, sizni boshingizda bo'libdi. Bu nimalar asl asoschisi Xalqparvar nomidan chiqqanmiz, o'zimiz Ortiq Nurmatov Xalqparvar asoschisi. Shu Ortiq aka ustoz deb qo'ygan bizga. Ortiq aka yo'nalish berib yuboradilar. Mana shuncha ish bo'lishiga sababchi o'z Ortiq aka-da, shuni ham aytib o'tib ketaylik. Juda ko'p videolarga, har videoda aytaman deyman, lekin ish bilan bu qayta olmayman-da. Ortiqga agar shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, noto'g'ri tushunmay, paxta qo'yishmas. Shunchaki aytish esimizdan chiqib ketadi. Xo'p, shuncha ish bo'ldi, Quvonchbek. Shuncha ishlar bo'ladi, xudo xolasa, oz qoldi bu yo'q. Gilam qilamizmi yo'qmi tagiga? Gilam endi yurtdoshlarimizdan bo'lsa, o'z hissalarini qo'shib tursak, bundan buyog'iga ham qo'llab-quvvatlab turishsa gilam to'shasa yangi uyga yaxshi bo'ladi. Imkon qadar, chunki hozir mablag' ham o'ziga yarasha bo'lib qolgan. Shunday. Chunki hamma narsa uchmo'chib qoldi-da. Lekin gilam qo'yib bersa chiroyli bo'lar, Quvonchbek, chunki ko'rib turibsiz, patolog chiroyli bo'ldi, qo'l chiroyli bo'ldi, xudoga shukr, stenalarni ham oqartirib, rodmin urib, jitka bo'ydan keyin o'zi tayyor bo'ladi xona. Lekin shunga yarasha bir chiroyli bir gilam qilib bersak, xudo xolasa, agar nur ustiga alo nur bo'ladi dedik-ku. Bu ham aniq emas, endi niyat bor. Agar qila olmay qolsak ham xafa bo'lmaysiz. Shuncha qilib bergandan imkon darajasida. Imkon darajasida. Qilishga harakat qilamiz. Bu shunchaki ko'nglimiz baribir shuncha remont bo'ldi, agar shunga mos bir gilam qilib bersak, endi ko'nglimizdan o'tgan narsada. Endi men birinchi kelishim bapta, hozir bu yerga birinchi marta kelishim, Saroy TV Jahongir o'z chiqargan videolarda ko'rgan edim. Tanib bo'lmas darajada meni o'zgaribdi mana shu xona. Videolarda ko'rib, kuzatib yurdim. Toshkentda bo'lganligim sababli men kela olmagandim, men bugundan. Bu yoq kishi o'qiydi, student Toshkentda. Kommentariyada yozish shart emas, yomon. Biroq proyektiga qo'shilding va bu yerda to'g'ri shunday tushunsalaringiz bo'ldi. Shunday do'stlar, har qanday nima deydi, noto'g'ri fikrga borib yoki har qanday xayolga borishmaslik uchun o'zi faqat bitta Sberbank karta qo'yiladi. Saroy TV qo'yadigan karta qo'yiladi. 3 kishi bitta karta. Saroy TV kanalidagi Saroy TV kanal admini. O'zim kanalimga ham qo'yib boryapman shu vaqtgacha. Tanishlar o'zim o'sha kartani qo'yadi. Bitta karta qo'yiladi. U oxiriga hammasi atcho topshiriladi, qancha pul tushdi, qanchasi nimaga ishlatildi, qanchasi ortib qoldi. Hammasi haqida kanalingiz bor sizni? Shunday bor. Saroy TV yozsa chiqadi. Telegramda Saroy TV yozsa Telegram kanalingiz chiqadi. Bu yerga atchot qilmayman. Hisobot topshirib boryapman. Shunday. Hozircha shunaqa gaplar tashqariga chiqayotgan bo'lmasa. Bahodir aka kelyapsan. Kunam ancha botib qopti, sal video qorong'i bo'lib qolishi mumkin. Kechib qoldi. Imkon darajada shu videoni qildik. Ustalar ishini qilib ketishibdi o'zi. Bahodir aka, bizga ruxsat bersangiz. O'zingiz. Ancha kechib qoldi. Shuncha mana xalqimiz be'tibor bo'lmaganiga shu xalqimiz bilan bo'layotgan ishda bitta duo bersangiz. Duo beraversangiz. Omonlik, isanlik, shu uzoq yurtdagilar mana shunday qo'llar dard ko'rmasin, mana shuncha yordam qilyapti meni o'g'lim uchun. Shu man kishilar qilayotganlari ham ming rahmat. Hammasi Alloh o'zi rozi bo'lsin. Hammalaringizga rahmat. Xo'p do'stlar, shu bilan videoni yakunlaymiz. Ertaga nasib bo'lsa, ertaga kelib yana xabarlashib, qo'ldan kelgancha o'zimiz qo'limizdan keladigan yordamlarni ham qilib xabardor bo'lib turamiz. Mana Jahongir o'z chiroyli videolar chiqarib boramiz. Quvonchbek birgalikda. Undan keyin shu 3 kishi hozir Anshir o'z Saroy TV admini Quvonchbek hamda o'zim shu 3-ta kanaldan chiqib boradi. Farqi yo'q, yana blogerlar kelib chiqaramiz, chiqaraversin bemalol. Bemalol unaqa qarshiligimiz yo'q. Qo'ldan kelgancha bemalol kelib
Fakat nima deydi? Savob uchun bo'lyapti. Savob uchun bo'lyapti hamma narsa, savob uchun. Shu Javlonbek sog'ayib, shu uyga kelib, sharoitini chiroyli qilib bersa, shuni o'zi yetarli. Shu bilan baramga chiqib berish niyatimiz bor, xudo xolasa. Xudo xolasa 20 minutda. Ishmana tez bo'ldi. Eshik deraza bo'ldi. Pol, patolog bo'ldi. Bitta devorlarni atkosdan olib, chetga qo'yib, shunday bosib borsak, xudo xolasa. Shu bilan ishimiz ham bo'ladi, yakun qilmoqchimiz. Shu haqida fikringizni kommentariyga yozib qo'ysangiz, mana fasadni bir ko'rsating, operator. Fasadga aytganim sababi qancha pul bo'lsa ketaveradi. Shunda ish chiqib kelaveradi do'stlar. Ish chiqib kelaveradi. Eng muhimi uyda ichida sharoit zo'r bo'ldi, to'g'rimi? Shunday ustida Javlonbek kelsa, Javlonbek kelsa, masalan Toshkentdan oldin yer sax edi. Bemalol yotqizib xonada masalan olib o'tirishligi mumkin-da, oldin olib o'tirish xonada yashash imkoni yo'q edi. Ko'rib ancha xursand bo'lib qoladi. Bahodir aka bu narsaga qarshi emas. Shuni xonani o'zi bitib qolsa, xudo xolasi. Shu bilan loyihani yakunlasak, shu fikrni yozib qo'ysalaringiz kommentariyaga. Albatta inobatga olib, shunga qarab do'stlar ish qilamiz. Talab va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Iloji boricha videoni ko'proq tarqatinglar do'stlar. Bilasizlar, Jahongir o'zida ham, menda ham, Saroy TV admini Qo'nchbekda ham kanalida ko'proq mashin bozor chiqadi. Mashin bozor promotor ko'proq bo'ladi. Yordam videolar endi chiqarishni boshladik. Qo'ldan kelgancha yordam qilib, savob yo'lida sal kamroq promotor bo'lyapti. Imkon qadar pul tayla olmayman yoki anaqa sharoitim to'g'ri kelmaydi deydiganlar ham baribir bor. Hamma besh qo'l barobar emas deyishadi-ku. Sizlardan so'raladigan narsa, like bosib kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirsangiz, video keng tarqaladi, do'stlar. Shunda ham qanaqadir bitta gap esimga tushdi. Yordam qilgan bo'lasizlar. Mana videolarim kommentariyasiga, Telegramimgacha yozibdi-da. Jahongir Oliyovsan tashlayman, shu vaqtgacha tashlolmadim deb yozibdi. Akaga xursand bo'lib yozdim, mayli tashlolmayotgan bo'lsangiz ham shuncha qayg'urib siz videomizni ko'ribsiz. Muhimi mana shunday qo'llab-quvvatlashingiz bizga, like bosib. Shuncha shunaqa obunachilarimiz bor ekan, xursandmiz biz. Shunaqa hamyurtlarimiz borligi ham Allohga shukr. Bu videoni ko'rib, pul tashlay olmayotganlar o'zini xijolat, umuman xijolat bo'lmasin. Like bosib qo'llab-quvvatlasalaringiz shuni o'zi yetarli bizga. Shu muhimi Javlonbek uchun duoda bo'lib turing do'stlar. Bu xonadan chiqqanimiz lekin loyihani topshirishimizdan sababi ham shuda, hozir Javlonbek davolanib kelgandan keyin bu yerga ham masalan dori ukoli bo'ladi. O'shanga pul bo'lib turish maqsadida. Pitaniyasi normalniy bo'lishi kerak. Vitaminli ovqatlanish kerak. Bor pulni fasadga urib yorsa, erta Javlonbekka pul bo'lmay qolsa bo'lmaydi. Shuning uchun ichki xonadan keyin yakunlaymiz. Bahodir aka qo'lga topshiramiz. Qancha pul qolsa? To'g'rimi Bahodir aka? Shunday. Kanalda yakunlaymiz. Xo'p do'stlar, shu bilan bugungi videomizni yakunlaymiz. Alloh nasib qilsa ertaga ham kelib qilinayotgan ishlar haqida bir video qilib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz do'stlar. Kanaldan uzoqlashmaysizlar do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Sog' bo'linglar.